Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulullah. Savol so'rabdilar, Allohning so'zining ma'nosini hech tushunolmadim mana bu oyatni. Shahidallohu annahu la ilaha illahu val malaikatu va ulul ilmi qoiman bil qisti la ilaha illahu val azizul hakim. Alloh o'zi guvohlik berdi. U zot o'zi va malaikalar va ahli ilmlar adolatni qoim qilib guvohlik berishdi. Allohdan o'ziga iloh yo'qligiga u zot aziz va hakim zotdir degan oyat. Bu oyatda ya'ni u kishi ehtimol tushunmagan narsalari, ya'ni nega Alloh guvohlik berish kerak? Yoki nega farishtalar guvohlik beradi Allohning yolg'izligiga? Degan ma'noni tushunmayotgan bo'lsalar, aslida Alloh hech kimga guvohlik berib, unga go'yoki o'zini rostgo'yligini isbotlashga yoki o'zining yolg'izligini isbotlashga hojati yo'q. Chunki bu maxluq birovga o'zini rostgo'yligini isbotlayman deydi. Lekin bu Allohning rahimliligidan. Alloh shu darajada rahimliki, shu bandani foydasiga bo'lgan narsaga shu iymon keltirsin deb o'ziga isbot keltiryapti. Chunki odamzod tabiati shunaqa. Bir narsani men shundayman deb da'vo qilsa, odam ishongisi kelmaydi. Nega sen shunaqa bo'lasan ekan deydi. Guvoh olib kel deydi. Dalil olib kel deydi. Shunaqa qilib odamzod tabiatida bor. Shuning uchun Alloh taolo odamga rahim qilib, ertaga qiyomatda nimaga iymon keltirmading, nimaga yolg'izlab tavhid qilmading desa, dalil keltirmagan ekansan-da, men bir biror bunga guvohni ko'rmadim-da, biror kim guvohlik berganda edi, men mana shunga ishongan bo'lardim degan da'voni qilishi mumkin-da. Shu da'voni oldini olish uchun Alloh taolo aytganki, agar menga ishonsang, ya'ni Allohga ishonsa, mana men o'zim guvohlik beraman degan, o'zim yolg'izligimga. O'zini yolg'izligiga o'zi guvohlik beradi. Adolatni qoyim qilib guvohlik beradi degani, adolat bilan guvohlik beradi degani. Ya'ni Alloh adolatni qoyim qilib qo'ygan, masalan, butun borliqda Alloh adolatni qoyim qilib qo'ygan. Endi shu butun borliqda adolatni qoyim qilib qo'ygan zot o'zi guvohlik berishda adolatsizlik qilib guvohlik bermaydi. Albatta adolatni qoyim qilib guvohlik beradi. Nimaga guvohlik beradi? O'zining yolg'izligiga guvohlik beradi. Maloikalar ham shunga guvohlik beradi. Ya'ni Allohning yolg'izligiga guvohlik berishadi. Va ahli ilmlar ham Allohning yolg'izligiga guvohlik berishadi. Shu oyatdan ulamolar olishgan, ahli ilm bo'lgan inson, tavhiddagi inson, ilmiga amal qiladigan inson bo'lsa, Alloh uni farishtalar darajasida zikr qilgan. Chunki Alloh va farishtalar va ahli ilm deb keltiryapti. Va ulul ilm deganda ilm egalari, ya'ni nega endi aynan ilm egalari guvohlik beradi? Masalan, oddiy musulmonlar ham guvohlik beradi-yu. Nimaga ular oyatda aytilmayapti desa, oddiy musulmonlar guvohlik beradi, lekin kofir uni guvohligiga qoniqadigan darajada guvohlik berisha olmaydi. Isbot bilan guvohlik berisha olmaydi, dalil bilan guvohlik berisha olmaydi. Ha, shu Alloh yolg'iz deb turaveradi. Ammo ahli ilm esa Alloh yolg'iz desa, uni oldiga bir kofir kelsa-da, sen guvohlik berasanmi Alloh yolg'izligiga desa, ha, men guvohlik beraman deydi. Qanday guvohlik berasan? Nima dalil qilasan guvohlik berishingga? Chunki ahli ilm shunda isbotlab beradi. Masalan, mana bu mo'jiza bunga dalolat qiladi. Mana bu tabiatdagi, koinotdagi ajoyibotlar bunga dalolat qiladi. Har qanaqangi suratda ilm egasi bo'lgan odam bir kofirga yoki Allohning yolg'izligiga ishonmaydigan kofirga Allohning yolg'izligini isbotlab beradi. Shuning uchun aynan ahli ilm keltirilyapti. Ular guvohlik berisha oladi, ya'ni isbotlab berisha oladi. Malaikalar ham xuddi shuningdek. Va Allohning o'zi ham. Masalan, kimdir aytishi mumkin-da, Alloh guvohlik berdi, xo'p. Alloh guvohlik berganligiga kofir qaydan ishonadi? Alloh o'ziga ishonmayotgan bo'lsa. Desa, bu mana bu borliqni Alloh guvoh qilganligi bilan ishonmasdan boshqa chorasi qolmaydi. Masalan, mushriklar ko'plari Allohning yaratuvchiligiga iymon keltiradi. Alloh yaratuvchi ekanligida shu o'zi yaratayotganligini birinchi isbotlab beradi. Masalan, shu Qur'onda Alloh boshqa o'rinlarda isbotlab bergan, sizlar ko'rib turgan butun olamni yaratgan kimligini isbotlab bergan. Demak, ular shunda tan oladi, ha, to'g'ri, shu gapirayotgan zot mana shu olamni yaratgan zot ekan deydi. Keyin Alloh aytadiki, shuni tan olgan bo'lsanglar, ana shu yaratgan zot qasam ichyapti o'ziga, guvohlik beryapti, yolg'izman deb. Mana bunda endi boshqa chora qolmaydi. Yo iymon keltirish kerak bo'ladi, yoki yo'q,
Men baribir ishonmayman desa, keyin yaratgan degan gapiga ham ishonmagan bo'lib qoladi, unda yolg'onchiligi aniq bo'ladi. Oyatning qisqacha ma'nosi shu, vallohu alam.